Abdurasul Rasulov degan birodarimiz, domla siz ribo harom emas, foiz harom deganingiz va yana birida riboni foiz ham harom degan ekansiz. Nimaga uzr ustoz, sizni juda ko'p ma'ruzalaringiz bir-biriga to'g'ri kelmayapti ustoz debdilar. Meni ma'ruzalarim bir-biriga to'g'ri keladi-da, buni tarqatib montaj qiladiganlarning aqli inson aqliga to'g'ri kelmaydi. Bu ribo harom emas degan gapni mutlaqo gapirmaganman. Bu gapni kim meni nomimdan gapirdi degan bo'lsa, onasi bilan zino qilganlik gunohini bo'yniga olyapti. Ribo harom emas deyish mum. Bu oyatga qarshi gap bu. Oyatga qarshi gap. Men o'sha abrorning bir-biriga to'g'ri kelmagan gaplari deb montaj qilishibdi. O'zini onasini erlari. U Zufarni yoki Mahmudni yoki mana bu pagan dinini mansuplari Ziyovuddin ibn Chumchug'iddin. Yani yo'q da yani chittagi din. Yani bittasi shoshiy foshiylar. Montaj qilib tarqatishyapti. Nima? Oz bo'lsa-da buni obro'siga tajovuz qilib tursak bo'ldi. Oz bo'lsa-da. Ma'lum bo'lsa indamay boshqa mavzuga o'tamiz deyishadi. Shu kungacha qilgan tuhmatlarini 99 foizini isbotladik. 1-2 foizini o'tkazib yubordik. Isbotlash ham shart emas. Birortasiga uzr so'ragani yo'q. Hammasi yolg'onligi ma'lum edi. Bu gap ham yolg'on. Bu masalani ochib ketay, hozir shu mavzu bo'yicha, ya'ni men riboni harom deganman har joyda. Chunki Qur'onda oyat turibdi. Alloh taolo ahallallohul bay'a va harromar riba dedi. Riboni harom qildi Alloh taolo. Buni ziyoli ahl tolibi ilmlar barchasi biladi buni. Toppa to'g'ri tushunib turibdi. Endi bir joyda menga savol berdi bir kishi. Aytdiki, mashinamni narxi dedi 20 ming dollar dedi. Shuni bir yilga ustiga 30% narx qo'yib sotsam bo'ladimi dedi. Diyordu, bo'ladi dedim. Bu yerda foiz deyapti-ku dedi. Bu joydagi foiz ribo ma'nosidagi foiz emas u. Ya'ni ribo nima edi? Ribo pulning ustiga foiz qo'ysa ribo bo'ladi. Uni ham ikki xil turi bor. Ribo murakkabi bor, ribo soddasi bor. Masalan, 100 ming sizga beradi, bir yilda yoki bir oyda unga 110 ming qilib berasiz. Agar yana bir oy o'tib ketsa, 120 ming qilib berasiz. Bu riboni sodda turi. 10%dan qo'shilib boryapti. Lekin riboni murakkab turi bor. U qanaqa? 100 ming berasiz, bir oyda to'lamasa 110 ming to'laysan deydi. Agar 2 oyga o'tib ketsa 110 mingdan foiz berasan deydi. Endi. İkinci oyga o'tganda 121 ming qarz bo'ladi. Mana shunaqa. Keyingisida 121 mingdan foiz chiqaradi. Bu murakkab, bu dahshati bu. Bu harom bu. Lekin bir odamga bir mulkni, mana shu mulkni narxi 20 ming. Bir yilda to'lamoqchi bo'lsang 20 minglik narxni ustiga 30% qo'shib berasan. Qanaqa bo'ladi? 26 ming bo'ladi. Shu harom deyapti. Men aytdim, nimaga harom bo'ladi bu? Bu nasiya savdo bu. Ha, foiz deyapti-ku. U foiz ribo emas u. Narxni naqdning ustiga qo'yiladigan, ya'ni naqd narxning nasiya narxdagi o'lchovi u. Uni foizda hisob qilinaveradi. Uni hech muammosi yo'q. Dedim. Buni shar'iy nuqtai nazardan mutlaqo zid joyi yo'q. Hamma shunaqa deydi. Ustiga qo'yilayotgan foiz mutlaq ribo ma'nosida ishlatilmaydi. Riboni so'mi ustiga foiz qo'ysa ribo deyiladi. Foiz ikki xil ya'ni. Bittasi naqd so'mni qarzni ustiga qo'ysa foiz hisoblab qo'ysa harom. Lekin bir narsani sotayotganda buni narxi 20 ming, bir yilda 26 mingga sotdim. Qanaqa hisoblading desa 30% hisobladim. Foiz hisoblayapti-yu, ha, na, pulni ustiga hisoblamayapti deyapti. Abdurasul Rasulov, agar troll bo'lsang, sansirayotganimga xafa bo'lma. Sen troll bo'lsang shu. Troll bo'lmasangiz, biz qaytadan eshiting u gapni. U joyda aniq nima deyotganim, o'sha suhbatim aniq. Ribo harom, foiz harom emas o'zi. Foizni har qanday savdoda sherikchilik kelishadi. Masalan deydi, men bir o'rtog'im bilan savdo qilyapman, biznes. Foyda nima qilamiz? 50-ga 50. Nima degani? 50 foizga 50 foiz degani. Foydaning 50 foizi menga, 50 foizi sizga degani.
Ha, bu faiz gaplashyapmiz. Ha, faiz gaplashyapmiz. Ribo emasmi bu? Yo'q, ribo emas. U foizini gaplashyapmiz. Topgan pulimizni foizini. Foiz degan istiloh riboga mutlaq ishlatilmaydi. Qachonki riboga aloqador jumlalarda foiz harom hisoblanadi. Ha, buni tushunish uchun sog'lom aql kerak. Buni tushunmagan odam o'sha jumlalarni oxirida o'sha meni gapim to'g'ri kelmayapti deb qo'rqmasdan, uyalmasdan qo'yib tarqatayotganlar nima deyapti? Dini idora bilan dini qo'mita haqida gapni tarqatishyapti. Bir joyda dini idora nodavlat tashkilot dedim, bir joyda dini qo'mita davlat tashkiloti dedim. Ikkalasi ham to'g'ri gap. Nimaga to'g'ri kelmayapti deyapti? Abdurasul Rasulovga o'xshagan profillar. Ya o'zi to'g'ri keladi, buni sizlarni kallanglar inson kallasiga to'g'ri kelmayapti. Asli shu. Asli shu. Buni nima uchun montaj qilib tarqatishaveradi, odamlarning ko'ziga bunaqa narsa shamg'alat qilishaveradi? Maqsad, maqsad. Mana hozir hamma kuzatib turganidek, ko'pchilik jamoat haqiqatni ko'rib boryapti. Ularning faoliyatlariga jiddiy suratda zarba yetyapti. Bu zarbani alamini yuqorida aytganimdek olish uchun eng pastkash usul bilan foydalanishyapti. Pastkash usul nima? Yolg'on bo'lsa ham loy otaver, hech yo'q izi qoladi-ku deyapti. Izi qoladi-ku deyapti. Mavzu shunaqangi bir muammoga aylangan paytda o'sha loylarni hammasini olib kelib ko'rsatishadi. Buni hammasiga javob berib bo'lingan o'zi. Lekin yana qaytadan ko'rsatishaveradi. Bu shiyalarning, rofizalarning usullaridan biri. Orqalarida siyanizm bor. Bu usulni, pastkash usulni musulmonlarga qarshi. Telefon qilishyapti. Oysha onamiz radiyallohu anha haqlarida u kishini zinoda ayblagan munofiqlar. Va bu zinoda ayblagan munofiqlarni dalil keltirishligi to'g'risida Nur surasida 10 ta oyat nozil bo'lgan. Agar dalil keltira olmasa ular kaltaklanishi kerakligi to'g'risida Oysha onamizning baroati e'lon qilingan. Oysha onamizni poklagan Alloh taolo. Oysha onamiz pok, zino qilmaganlar. Buni isboti sobit bo'lgan. Vaqt o'tdi, masala eskirdi, odamlarning esidan chiqdi degan bahona bilan shiyalar o'zlarining siyosiy dunyo qarashlarini yoqlash uchun Oysha onamizni yana qaytadan zinoda ayblashdi. Ularga yana qaytadan ulamolar isbotlasa, yana isbotdan keyin dalilni quvvati, hujjati oldida javob bera olmasdan fursat o'tkazib, vaqt poylab o'tkazib yana nima deyishadi hozir? Shunaqa deyishadi. Mana javob berdim men Abdurasul Rasulovga. Foiz haqidagi gaplar to'g'ri o'zi, ikkalasi ham to'g'ri. Riboning foizi harom. Foiz mutlaq harom emas. Foydada foiz kelishadi. Yoki narsa sotayotgan paytingizda narsangizni narxini foiz ustiga nasiyaga qimmat deb sotishingiz mumkin, u joiz, u harom emas. U iqtisodni fanini o'qiganmiz. Buni bilamiz. Ribo nima? Riboning foydasi bilan savdoning foydasini o'rtasidagi farq nima? Kapitalistlarning 10 ta nazariyasi bor. 10 ta nazariyasiga islom nazariyasi qanaqa javob beradi? Bularni batafsil o'tirib 1 soat, 2 soat to'xtamasdan suhbat qilishimiz mumkin. Lekin bu mavzularni tushunmaydigan, diniy idora bilan diniy qo'mitani farqiga bormaydigan, sharlatan, tabiati buzuq, isqirt odamlar buni abror ikki xil gap gapirdi, tarqatib yuribdi. Aybga buyurmaysizlar, haqiqatda bu ishni qilayotganlar juda madaniyatli isqirtlar. Bunaqa isqirt madaniyatlilarga tupurib qo'yganmiz. Bizning gapimizni haqiqiy ma'noda nima deganimizni hamma bilib turibdi. O'sha suhbatlarimiz 10 minglagan, 30 minglab, 40 minglab odamlarga tarqaldi. Ular o'sha gaplardan juda ko'pchilik bizning suhbatimizni eshitayotganiga uyqusi kelmasdan to'xtamay montaj qilyapti. Battar bo'linglar, sizlarning ham vazifanglar shu. Diniy idora bilan diniy qo'mitani farqiga oldin borishinglar kerak bu gaplarni tushunish uchun. Riboning foizi bilan foydaning foizi o'rtasida farq borligini o'qishinglar kerak.
okumasdan, o'rganmasdan ortada turib olib, ha bu xato qildi, gapirdi deb ketaverish to'g'ri emas. Bu insof egalariga aytilayotgan gap. Ya Rabbi al-ibadi wa antashat ruhi.